Bosh vazirning agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari O'ktam Barnoyev 56 yoshida vafot etdi. O'zbekiston Respublikasi Bosh vazirining agrar va oziq-ovqat sohalarini rivojlantirish masalalari bo'yicha o'rinbosari O'ktam Barnoyev 56 yoshida vafot etdi. U koronavirusdan davolangan, keyinroq esa insultni boshdan o'tkazgan. O'ktam Barnoyev 1964-yilda Buxoro viloyatida tug'ilgan. 1997-2000-yillarda Buxoro viloyati qishloq va suv xo'jaligi boshqarmasi boshlig'ining iqtisodiyot va islohotlar masalalari bo'yicha o'rinbosari sifatida ishlagan. 2000-2002-yillarda qishloq va suv xo'jaligi vazirligi tizimida rahbar lavozimlarda faoliyat olib borgan. 2002-2004-yillarda Vazirlar Mahkamasining agrosanoat majmuasida yetakchi mutaxassis, 2004-2005-yillarda hukumatning qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha axborot tahlil departamenti mudiri, 2005-2007-yillarda qishloq va suv xo'jaligi qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash va xalq iste'moli mahsulotlari axborot tahlil departamenti mudiri lavozimlarida ishlagan. Xabarlarga qaraganda, hozirda Buxoro viloyatida dafnga tayyorgarlik ko'rilmoqda. Marosimda prezident Shavkat Mirziyoyevning ham ishtirok etishi kutilmoqda.